keyin bilsam u meni sotvagan ekan, meni chaqirgan opa esa Mamaroza ekan. Quruq tuhmat bo'lgan, hech qachon siz u narsaga ishonmang siz. Dachada meni 4-5 ta o'rtog'i bilan zo'rlashdi. Bunda o'zbek ayoli, musulmon ayolini bunaqa qilishga men hech qachon qilmaganman bu ishni, qilmayman ham bu ishni men. Azamat degan odamga u ham meni yana sotib yuboribdi. U odam meni uyiga olib ketib, 2 oy davomida majburlab, zo'rlab yashadi. Kim bo'ldi? Dazi yo'l pullarigacha berib, registratsiyaga ishtaglab, hamma usti-boshigacha qilib, qo'ldagi telefonlargacha olib berib, kvartiralar sinimat qilib, men o'zim mana shu yerda yashayapman, kvartiralar sinimat qilib. Unaqa narsa bo'lmagan Rustamaga hech qachon. Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz uchun qisqacha foydali reklama. Aziz vatandoshlar, har biringizlarning uylarida internet provayderi bor. Sizlarga hozirma Domru internet provayderini taklif qilmoqchiman. Qulaylik taraflarini bir eshitib ko'ring. Uylarga kelib, bepul ustanovka qilib beradi va birinchi oyiga faqatgina 1 rubl pul to'laysizlar. Bu juda ham qulay. Tekin 1 rubl. Ishonmasangizlar, ссылка bo'yicha o'tasizlar. Opisaniyada ссылка bor. Kirib registratsiya qilsangizlar, o'zlari sizlarga telefon qiladi, aloqaga chiqadi. Domru internet provayderi Rossiyada top 3likka kiradi. Bemalol kirasizlar, ссылка bo'yicha o'tasizlar. Registratsiya qilasizlar, sizlarga o'zlari qayta telefon qiladi, bepul kelib uylarga o'rnatib beradi. Shu bilan bir qatorda birinchi oyligiga 1 rubl pul to'laysizlar. Ishonmasangizlar, tekshirib ko'ringlar. Internet prosta. Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan Mar Rahmonov Rustam. Farhod va Shirin, Layli va Majnun, Nigora va Azamat mavzusini ko'taramiz do'stlar. Buni bir necha kun oldi, men sizlarga video chiqarib ko'rsatdim, shu bir qizni O'zbekistondan olib kelib sotib yuborishgan. U qizni keyin sotib olgan odamlar iznasil qilgan 4-5 kishi, keyin yana boshqa insonlar sotib yuborgan. Xullas, mana shunaqangi videorolikni chiqardim. Hozir shu videorolikni to'liq ko'rasizlar, shu qizning videorolikini. Undan keyin do'stlar, har doim sizlarga aytib ham kelganman, tanganing ikki tarafi bo'ladi. Biz ikkinchi tarafni ham eshitishga harakat qilamiz va o'zingizlarning fikr mulohazalaringizni kommentariyaga yozasizlar do'stlar. Hozir esa Nigorani videosini ko'ramiz. Undan keyingi video esa Azamat videosi bo'ladi. Ikkovini taqqoslab ko'rib, kommentariyaga o'zingizlarning fikrlaringizni yozasizlar. Kim hozirda yolg'on gapiryapti-yu, kim ros? Hozir biz 21-asrda yashayapmiz. Kim kimdir o'g'irlab ketishi, yo sotishi, yo iznasil qilishi bu odam aytgan aqlga sig'maydi. Xullas, videorolikni ko'rasizlar, kommentariyaga fikrlaringizni yozasizlar, like bosasizlar va qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Qani bo'lsa videorolikni boshladik. Rustam aka, video jo'natdi deysiz, mana men jo'natayapman. Men 2-sentyabr kuni O'zbekistondan Rossiyaga kirib keldim. 3-sentyabr kuni Chexovga Zarina pa degan ayol qo'liga meni taksichi tashab ketdi. Men u Zarina pa bilan O'zbekistonda paytim. Meni shakarzavodga joylashtirib qo'yishini, yotoqlari hamma narsasi joydaligini oyiga 400-500 dollar pul to'lashligini aytgan edi. Shu sababli men kelgan edim. 3-chi kuni abitdan keyin soat 3-4larda Zarina pani oldiga keldim va 4-chi kuni ertalab meni soat 9-10larda pastda mashina kutib turganligini, u mashina meni shakar zavodga borib ishni ko'rsatib, hujjatlarda to'g'rilab berishligini aytgandi. Keyin borib meni mashinaga o'tirdim. Mashina desam Buxorolik ismi Sobir degan odam ekan. Keyin bilsam u meni sotib olgan ekan, meni chaqirgan opa esa Mamaroza ekan. O'sha kuni odam meni olib ketib 4-5 ta o'rtog'i bilan dachaga olib ketib, dachada meni 4-5 ta o'rtog'i bilan zo'rlashdi. Shundan so'ng
5-chi kuni ertalab esa o'sha odamni yana bir o'rtog'i ismi Azamat, 82 yil Azamat degan odamga u ham meni yana sotib yuboribdi. U meni odam, u odam meni uyiga olib ketib, 2 oy davomida majburlab, zo'rlab yashadi. Ilojim yo'q edi, hech qanaqasiga u uydan qochib chiqib keta olmas edim. Chunki domga borib ustimdan qulflab ketar edi. Bir 5-chi kuni men ilojini qilib, amallab uydan qochib chiqdim. 3 kun ormonlar ichida yurib, 4-chi kuni ko'chaga chiqib, bir o'zbek odami uyidan joy topdim. Rosa qiynaldim. Rosa qiynaldim. Hozir bilsam, u meni sotib olgan odam hozirda meni qidirib yurgan ekan. Sizlardan iltimos, menga yordam berishingizni so'rayman. Yaxshimiz aka, ishlaysiz, yaxshimi? Man o'sha Azamatman, o'sha Nigora masalasida sizga man video jo'natmoqchiman, o'sha kommentariyaga chiqarib, siz hammasini Nigoraga to'xmat qilganlarni aytib bermoqchiman. U quruq to'xmat bo'lgan. Hech qachon siz u narsaga ishonmangiz. Bu video shunaqa bo'ldi, menga podpisachilar yozibdi, hozir ko'p kishi men o'qib ko'raman hammasini. Bu narsa bu man oilam uchunman, yo shu uyim juyim deb yurgan insonman. Bu qizga hech qanaqa man zo'ravonlik yo'q, bir zo'ravonlik qilib o'zimizni bunda o'zbek ayoli, musulmon ayolini bunaqa qilishga man hech qachon qilmaganman bu ishni, qilmayman ham bu ishni man. Bu qiz faqat mendan talab qilgani pul bo'ldi. Men pulni bermagandan keyin bu qiz boshladi shu narsalarni, o'yinni boshladi bu qiz. Menga pul bering. Bu kelgan paytda hech balosi yo'q bir ayoldi. Men buxorolikman. Hech qachon bu narsani unaqa bilib ketishini, bunaqa chigallashib ketishini yo bir ayol shunaqa to'xmat qilishini men birinchi marta ko'rishim. Men ayolni to'xmatiga daje ey bu ayollar hay o'zimiz musulmon ayol ekan, hech qachon bunaqa qiynalmasin yo bir sherlarga kelib qori zo'r bo'lmasin degan ishim bo'ldi. Daje yo'l pullargacha berib, registratsiyaga ishlab, hamma usti boshigacha qilib, qo'ldagi telefonlargacha olib berib, kvartiralarni nimat qilib, men o'zim mana shu yerda yashayapman, kvartiralarni nimat qilib. Unaqa narsa bo'lmagan Rustam aka hech qachon. Bu narsani agar siz video qilib chiqaraman desangiz, hamma mana haqiqiy gaplarim bu. Bu Sobir degan bu 4 kishi bilan zo'rladi, boshqa qildi degan. Hech qachon zo'rlamagan bu qiz. Hech qachon zo'rlamagan. Man 4 kishi degani u yolg'on gap u. Sobir uni o'sha qayerdan Zarnan uydan olib chiqqan bo'lsa, shakar zavodga deb kelgan bu distilni. Shakar zavodda ish bo'lmagan, ish bo'lganmi, bo'lmaganmi uni o'zi biladi ular. Menga Sobir shuna degandan keyin zaman shunaqa pasporti taksida ekan buni, Zarnada ekan. Olib ber, o'shani pasportini qo'y, o'sha yerda azob yurmasin. Men uni uyiga ketishini ko'p taklif qildim. Ki, pasportimni olib bering, avvalgi aytib, pasportimni olib bering, uyimga ketay. Iltimos sizdan, men sizga pulni uydan bo'lsa ham beraman deb ko'p menga aytdi bu narsani. Men bu narsani, ey, maytim singlim, shu yurgan ekaningiz, qo'ying shu bitta pasport, yig'lamang, muncha yig'laysiz, muncha zerikasiz. Kelibsiz endi shu Rossiyaga, sizni hech kim yerda zo'rlab saqlamaydi. Ketayik, bo'lsangiz, yo'lga chiqarib yuboraman. Yo'lga chiqarib yuboraman, o'sha kelgan taksiz bilan qaytarib yuborishga qurum yetadi. Qo'ying, xo'rlanib, zo'rlanib berda yurmang, bu kimlarnidir qo'lda o'yinchoq bo'ldi. Men aytgan shu gaplarni hammasini aytganman. Shu qarang o'zingizga, yana o'z bilasiz deganman. Registratsiyani taqlab bering, uydan keldim men. Shuna yana shu ishlagay. Ishlagandan keyin sizni pullaringizni hammasini rasyot qilaman, menga pasportimni olib berganingizni hammasini rasyot qilaman sizni. Sizni men sizdan mingdan ming roziman. Hech qachon siz menga yomonlik qilmagansiz deb ko'p gapirdi menga boshida bu. Men buni hamma gaplarga ishonib, nima qilib yurdim bunga. Kvartira olib berdim, ishlar topib berdim, ishiga bordi. Birinchi kun ishga o'sha rasm yubordim, o'sha bachalarga shu ishga olayotgan ballarga rasm yubordim uni pasportini, dalnani yuborib Telegram, WhatsApp orqali
Hammasini qildim, baribir lekin u qiz ishga chiqmadi u. Ostanovkaga erta etib, so'ng 7 da chiqsin dedi. 7 da ostanovkaga olib chiqdim men. U mashinam bilan bormayman dedi. O'zimni mashinam bilan ishxona o'sha skalatga chiqib, skalatga eltib ishga qo'ydim. Kirdi. 5 minutdan qaytib chiqdi. Men ishlamayman bu yerda. Men ketaman deb chiqdi u. Qaytib boshqa skalatga ishga qo'ydim. Juy savuli qilib ishlamayman men bu yer, savuq ber deb o'rda ham ishlamadi bu. İşlemagandan keyin qaytib buna nima qilasan, ha, maqsading nima sani? Sen uyga ketsanmi, ishlaysanmi? Sen qanaqadir bir gaplar aytishing kerak bor deb buna naqamman. Hay bironqa yaxshi bilar ishlarman. Siz pulingizni beraman baribir men bir kunda bana shu gaplarni aytdi bu. Men unga aytgan gapim, "Ha, puling kerak yo, boran, shavqot pishirgin, uyda o'tirgin, ishlasang, ish topsang, o'sha Serpovdan kvartira oldim men. Shu kvartirada kelib yashadik. Jiyanim bordi yonimda, men hech qachon bir o'zim yo'q bilan addeni yashab, unaqa qilgan yo'qman. Hech qachon unaqa bo'lmagan, zo'rlash, yo'q qizni zo'rlab, majburlab, uyda saqlab, ustidan quflab, 5 kun, 6 kun degan u, hech qanaqa u narsa bo'lmagan u. U kalit, bitta kalit, xazaykan ish edi, xazaykan, men 5-chi kvartirada yashayman, bizam xazaykan 7 da yashaydi. Daji kalit, xazaykan o'zida ham bo'lishni kalit, bu Nigora degan qizni o'zida ham kaliti bor. Mani o'zimda kalitim bor. Xohlasa magazin chiqib keladi. Musurlarni o'zi chiqarib tashab keladi. Magazin chiqib aynab keladi. Zerikdim. Men magazin ketaman deb menga har ketganda telefon qilib aytdi. Qaytib o'shandan keyin bu kasal bo'ldi. Kasal bo'lgandan keyin bansalarga olib bordim. Bansalarda tekshirdim. Biron joydan biron kasal chiqmadi bu qizni. 3ta bansaga olib bordim. 3ta bansada ham tekshirdilar. Hech qanaqa kasali yo'q buni. Oshqozon deb tutdi. Oshqozon hech qachon og'rimagan bu qizni. Olib keldim bansadan qaytib uyda. Uyda o'tirdi, ovqatni pishirdik, yedik, ichdik o'sha kechqurun. Men aytdim, "Nima uchun sen aldalayapsan odamni? Sen shunchalik afrizmisan?" deb savol berganda, "Ha, meni kechiring, men shunaqa, men kasal bo'ldim. Siz lekin tushunmadingiz meni kasalimni" deb boshladi bu. "Sani kasaling nima?" deb so'radim men bundan yana. "Ha, oshqozonim og'rdi, kalbasa yegandim, atralina qilgandir, mumkin ha o'tib ketdi-kana" deb menga yana aldalashni boshladi bu. Men uni gaplariga hammasiga ishonib o'tirdim. Qaytib bu kursiydi, aradan bir kunmi, ikki kun o'tdi-yu, menga 100 dollar, 200 dollar pul bering dedi, 200 dollar jo'natdim. Men oyligimni olgan yo'q, men senga pul bermayman, men senga pul va'da qilmaganman, pul beraman, sen men bilan yasha deb, men seni talab qilib, yo'qmi, pastelga tortib, unaqa narsa bo'lmagan, hech qachon bo'lmagan unaqa narsa. Biron unaqa yomon ish, unaqa narsa qilib, yo'q bu bilan pastelda, pastelni rejim pastani yotib turib, zo'rlash, unaqa narsa bo'lmagan bizda. Qaytib bu qiz pul talab qilgandan keyin men bermayman senga pul deganimdan keyin bu o'yinni boshladi menga bu. Berasan shu pulni menga. Mani men ham bilaman bor, uyimda birinchi sinfga boradi, o'g'lim bor deb aytdi menga. Men bilmayman o'g'li bormi, farzandi bormi yo'qmi bilmayman, menga shunday deb tushuntirgan. Qaytib men bunga tushuntirdim, men senga pul bermayman, turgin, yig'ishtirgan narsangni chiqqin deb chiqordim uni uydan. Haydab chiqordim, to'g'ri. Chiqormadim yo'q. Chiqarib yubordim, bu lesda yotdim deb sizlarga video yuborgan, lekin bu lesda yotmagan bu qiz hech qachon. Men o'zimni o'rtog'imga telefon qilib, "Keling, u o'sha yerda qolib ketgan, bir oilasi bor uni, ruska ayoli bor, hammasi bor. Dachasi bor o'zini. Bu qolgandan keyin buni uyiga bordi bu. Buni uyiga borib 5 kun yashadi. Bu 2-chi kun yashagan paytida bu men o'rtog'im telefon qildi-ku, elchixonaga telefon qilibdi bu azamat. Shunaqa shunaqa elchixona senga ertaga kelishi mumkin. Sen bu qochib qochib nima qilib o'zingni nima qilib nima uchun qochaman aytdim. Men qochmayman, men hech qayerga qochmayman. Nima uchun? Sen gunohim nima meni qochishga? Men zo'rlamagan bo'lsam, urmagan bo'lsam bu qizni, hech nima qilmagan bo'lsam, men qo'limni uchini ham tegizmayman urushga yo bir nima qilishga. Qaytib bu harakat qilgan ana shu YouTube ga chiqarishga, videoga olib zo'rladilar deb YouTube ga chiqarib, bu narsalar hammasi yolg'on narsalar. Bular prosta tuhmat bilan mendan talab qilgani pul bo'ldi. Elchixona keldi mani oldimga. Kecha kechqurun kelib, elchixona mani olib chiqib, hammasini gaplashib, aniqlab, men dokazatsiyalarim hammasini ko'rkazib, polni ko'rkazganman. Polni elchixonaga ko'rkazdim, elchixona bilan har zamon gaplashib o'tirman. Hech qanaqa man tarafdan ham guno o'tmaganman. Hech qachon. Prosta mani o'zlar endi elchixona ertta yo endi elchixonaga boraman, o'sha qiz bilan yana uchrashtiradi, hamma narsaga o'ydilni kirgizamiz. Bu YouTube'ga chiqqani, u o'sha qizni gapini, u qiz to'xmat qilganini hamma bilib o'tiribdi bu yerda. Hamma elchixona ham bilibdi.
ana boshqa tanish bilishlar shu mani начальникларимда shu narsani to'qmadligini hammasini bilib o'tiribdi. Azamat, sen hech nimadan qo'rqmagin, nimadan qo'rqasan? Sen hech qachon unaqa qilmagan bo'lsang, hech qachon bir kishini deyapti, ikki oy zo'rlab saqlab bo'lmaydi. Hech qachon zo'rlab saqlab bo'lmaydi. Bir kun saqlagan bo'lsang, bir kunda shu kun olib kelgan bo'lsang, shu kun saqlagan bo'lsang, ikkinchi kuni uni militsiyaga berib sani iznasil deb ana unda haqiqat ishonasi, organ ishonasi u qizning gapiga. Qanday u qizning gapiga ishonadi? Men nashalanglarim ham bu gapni aytdi. Ikki oy o'z xohishi bilan yashasayu bu yerda chiqib meni zo'rladi desa, yo kvartirani quflaman ustidan quflar. Kvartira eshigi qul bo'lgan bilan ichkaridan hammasini kaliti bu. Ochib chiqib ketib biladi. Bemalol qera bo'lsa, o'zi chiqib ketib, o'zi aylanib kelsa u. Bu yerda hech qanaqa zo'rlash bo'lmagan ustiga. Shu narsani video qilib, taqlab, hammasini uzatgan ekaningiz o'sha YouTube'ga qo'ygan ekaningiz u qizni, bu narsani mana shu podpisatchilarga ham polni hammasidan iltimos qilaman, bu narsa to'qmat narsa bu. Bu narsani o'qib ham ko'ringlar, eshitib ham ko'ringlar, bu narsa to'qmat bu. Hech qachon shunaqa aferis qizlar bo'lgan, hech qachon musulmon qizi ekan deb iloji boricha qizlarga, ayol kishiga yordam qilishdan nafratlaninglar-ku, hech qachon yaqin bo'lib ko'rmanglar. Men uji boshim deb ola tegib, hamma narsani ko'rib, bilib bo'ldim bu narsani. Men boshimdan o'tkazdim bu narsani. O'ta shu o'zimdan o'tganini o'zim bilaman shu 3 kun ichida shunaqa narsalar chiqib ketganini, shuncha daraja chigallashib ketganini men o'zimdan o'tganini o'zim bilaman. Shu uchun men aytmoqchiman, aka-ukalar, do'stlar, og'aynlar, kimki shu naqada bo'lsa, podpisatchilar qizni kim yaxshi deb podpisat qilayotgan bo'lsa, bemalol qilinglar. Kim xudo top tozaman, har taraflama toza, organ oldi aytam javob berib bilaman. Любой наqada javob berishga men tayyorman. Men hech qachon gunohkor yo'qman bu narsa uchun. Ikki oy hech kim bir kishini saqlab berda zo'rlab bilmaydi hech qachon. Hech qachon esingizdan chiqarmanglar bu narsani. Podpisatsiyani qo'yishdan oldin yaxshilab eshitib ko'ringlar qanaqa podpisatsiya qo'yishni. Ana undan keyin podpisatsiya nechta qo'ysangizlar men roziman. Agar meni yomonlab qo'ysangizlar men roziman. Hech qachon bu narsa bo'lmagan. Sizlar o'ylamanglar bu narsani. Sog' bo'ling Rustam aka, ishlaga omad. Men sizga yuboraman bu videoni hammasini. Mana do'stlar, video rolikni ham ko'rdinglar. Tanganing ikki tarafi bo'lganligi tufayli biz ham ikki tarafda eshitishga harakat qildik. Ikki tarafda ham hammasini eshitinglar o'zingizlar, hamma gaplarni, hamma so'zlarni eshitinglar. Fikrlaringizni endi kommentariyaga yozinglar. Kim haq, kim nohaq? Va bu video rolikni qo'llab-quvvatlanglar. Like bosinglar. Assalomu alaykum Rustam edi. Kelgusi video roliklarimizda ko'rishguncha, xayr vatandoshlar. Like bos, qo'llab-quvvatlanglar. Xayr.